Kim sehr qilganini bilish siri. Qur'oni Karimda bir oyat bilan senga kim sehr qilganini yoki hasad qilganini bilib olishing mumkin. Yana boshqa yashirin ishlarni kashf qilib haqiqatiga yetish ham mumkin. 3 kecha davomiy bu oyat o'qiladi. Sharti tahoratdir. Uyqudan oldin virdni o'qib yotadi. Birinchi Oyatul Kursi 7 marotaba. Ikkinchi Baqara surasining oxirgi oyati 1 marta. Lillahi ma fis samawati va ma fil ard deya boshlanadi. Uchinchi ushbu A'rof surasining 7-oyati 70 marotaba o'qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Falanaqussanna alayhim bi'ilmin va ma kunna g'oibin. Ma'nosi: ba'zi ularga ilmiy ravishda qissa qilib beramiz. Holbuki biz g'oyib bo'lmagan edik.